1,5 ming, 2 ming olibsan. Qaytarib o'tirgan yo'qmi hech kim? 1,5 ming. Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, aziz obunachilar, e'tiborlar uchun rahmat. Mana, xudo xohlasa, biza har doimgidek jigarlarimiz bilan kirdi chiqdiga tayyorgarlikni ko'rib turibmiz. Inshaalloh, mana ko'rib turganingizdek, "Lastochka" ni oldiga akalarimizni "Lastochka" bilan olib boryapmiz, nasib qilsa. Mana jigarlarimiz har doimgidek, mana yangi yangi kelinlarimiz, xudo xohlasa. Akalar, qanday kayfiyatlar hammaniki? Inshaalloh, mana jigarlarimiz bilan 6 kishini yig'dik. Metro Belyayevani oldidan inshaalloh oxirgi akamizni oldik. Направление Azinki, xudo xohlasa, yo'lga chiqyapmiz. Videolarimizni kuzatishga davom etamiz. Akalarimiz bilan qanday borib keldik, holatlar qanday bo'ldi, reyestrga tushganlar qanday yoki har xil holatlar bo'yicha mana shu YouTube kanallarimizdan bemalol tomosha qilaverasizlar. Kuzatishga davom etamiz, do'stlar. Unda keyingi videolar ko'rishguncha deymiz.